Assalomu alaykum, obunachilar. Mana 21:06 topib qo'ydik. Yaxshi holatda zo'ridan topdik, akalar. Mana o'zini egasidan, akalar, nomidagi odamdan topdik. Mashinamiz tayyor holat ekan, ходовой lari bo'lgan, motorlari bo'lgan. Xo'p, коробка, мост larda ovozlari yo'q. To'rtta balon yangi. Xo'p, mashinamiz yaxshi holatda turibdi, akalar, oladigan, minadigan holatda ekan. Salonlariga keladigan bo'lsak, заводской salonda turibdi, akalar. Ошибка lari zo'r. Xo'p, torpeda 06, tiniq chiroylidan ekan. Xo'p, сиденья lari 06 заводской сиденья lardan. Xo'p, magnitofon kolonkalarigacha bor. Bular bonusga o'tib ketadi o'zlaringga, akalar, mana. Orqa tomonlari, orqasi bek ekan. Xo'p, mana orqalari mana shu holatda ekan, yaxshi, chiroyli. Ошибка lari ham zo'r ekan. Mana oladigan, minadigan holatda, akalar. Temir metani bor, gazga ruxsatlari bor, yangi техпаспорт, генеральный, простой доверенность, hamma narsa chiqadi. Benzinga ham yuradi mashinamiz. Temir metan срок lari bor. 2033 gacha срок i bor. Xo'p, bu tomonlardan ko'radigan bo'lsak, akalar, 05 diskalarida yangi holatda diska balonlar zo'ridan qo'yib berishdi mana. 2 yil, 3 yil xizmat qiladigan holatda ekan. Xo'p, motorlar yaqinda motordan chiqibdi mashinamiz. Motorni ham ko'rsatib o'tib ketamiz hozir. Xo'p, motorimiz yaqinda remontdan chiqibdi. Motorda расход i yo'q. Yog' расход, boshqa hech narsasi yo'q. Antifriz ekan mashinamiz. Akkumulyatorlari yangi qo'yib qo'yishibdi metanda. Xo'p, lonjeronlari butma-butun, yorilmagan, netmagan, ishib, netib ketmagan. Tayyor 1987-yil mashina. Olasizlar, minasizlar. Облицовка lar temir, заводской. Tumbalariga keladigan bo'lsak, tumbalarida yorug' joylari yo'q. Taylari ham butma-butun. Taylarigacha butun mashina ekan, akalar. Xo'p, bu tomonlariga keladigan bo'lsa, taylari butma-butun. Yaxshi holatda, и tumbalari butma-butun. Olasizlar, minasizlar degan mashina. Xo'p, akalar, mashinani talashib tortishib, oxiri 10 millionga tushirib qo'ydik. 15 million deyishyapti. 10 milliondan ham jicha o'tadigan joyi bor ekan. Mashinamiz Marg'ilon shaharda turibdi, akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlariga keladigan bo'lsak, akalar, nomeringiz nechida, aka? 90lik 90lik 775 775 75 60. 75 60. Ana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, akalar, olib minadigan holatda ekan, mashinamiz chiroyli ekan, zo'r ekan. Olasizlar, minasizlar degan mashina ekan, akalar. Shashilinglar, tezlashinglar.